Assalomu alaykum qurmatli abituriyentlar. Bugun sizlar bilan Weyt teoreması temasini boshlaymiz. Demak, Weyt teoremasini o'tib salib bizlar bir kichkina qo'shimcha o'tib ketamiz. Bundan birinchi, ikkinchida 5 tenglama berilgan. Bunda 5 tenglamaning qaysilari keltirilgan kvadrat tenglamalar, yoki keltirilmagan kvadrat tenglamalar deb so'rab berish mumkin. Keltirilgan kvadrat tenglama deganimiz ne zot, keltirilmagan kvadrat tenglama deganimiz ne zot. Kvadrat tenglama, to'liq kvadrat tenglamaning formasi qanday edi? O'tgan saboqda o'tdik. Ax kvadrat bx plus c. A deganimiz bu yerda bas ag'za, bas koeffitsient, b deganimiz o'rtang'i, c deganimiz azat ag'zasi. Endi bu yerda usta kvadrat tenglama formasida kelgan kvadrat tenglamalarning qaysilari keltirilgan, keltirilmagan degan so'rovlar tushib qolsa, testda egar hozirgacha bunday so'rov tushgan yo'q, просто bilib qo'ysangiz ziyoni yo'q. Keltirilgan kvadrat tenglama deb aytamiz, agar x kvadratdan oldin san 1 bo'lib qolsa. Yani onu a'zolarga yig'sak, bo'lib tashlasak. Misol uchun 2x kvadrat plus 6x plus 18 degan qanday tenglama deb aytamiz? Bu keltirilmagan kvadrat tenglama. Keltirilmagan kvadrat tenglamada a so formasida yig'ilaveradi, turaveradi. Agar buni 2 ga bo'lib tashlasak ne bo'ladi? X kvadrat plus 3x plus 9. O'zi bu ne? Keltirilgan bo'ladi. Tushundingizmi? So a ning x kvadratdan oldida koeffitsient a taqdirini shishib ketadi bu yerda. Demak, keltirilgan bo'ladi, agar x kvadratdan oldida koeffitsient 1 bo'lsa, agar keltirilmagan bo'ladi, agar so san turaversa. Misol uchun, birinchisi keltirilgan-ba, keltirilmagan-ba? Bu keltirilgan. Sababi x kvadratdan oldida koeffitsient 1. Ikkinchisi, bu keltirilmagan kvadrat tenglama. Sababi oldida koeffitsient 2. Uchinchisi, bulan keltirilmagan. Sababi 3 bor. To'rtinchisi, bu keltirilgan. Sababi x kvadratda 1. Beshinchisi, keltirilgan sira ko'rinib turibdi, 4 nol bo'linib ketganda deb. Tushundingmi? Kim tushunmaydi? Tak, demak davom etamiz. Endi qaraymiz, endi Weyt teoremasini o'tamiz. Bizda to'liq kvadrat tenglama berilsa, ax kvadrat bx plus c teng 0 berilsa, Weyt teoremasi bu sol Weytni o'ylab topgan odam hurmatidan o'ylab turibdi-da. Bu teoremada, ya'ni qarang, tenglamaning x1 x2 teng bo'lgan neleri shishimlari. Yani diskriminatsiyangizni x1 x2 ni topadi-ku. So shishimlari ko'rinlari deb aytiladi. So shishimlarning qo'shimchasi minus b bo'lingan a ga teng. Yani b degan x dan oldida koeffitsient, a degan x kvadratdan oldida koeffitsiyentni bo'lasiz. Bu formulada ne bor обязательно? Minus bor. Если bu yer minus bo'lsa, nomga aylanadi plusga. Al shishimlarning ko'ymasi deb aytiladi. Bu x1 qo'yib x2 c bo'lingan a ga teng. Azat ag'zasin x kvadrat ya'ni bas koeffitsiyentga ne qilasiz? Bo'lasiz. Tushundingmi? Agar to'liq emas kvadrat formasida berilsa, to есть to'liq emas, keltirilgan formada berilsa, x kvadrat bx plus c, ya'ni a nega teng bo'lsa 1 ga teng. O'zini shishimlar qo'shimchasi minus b ga teng bo'ladi, shishimlar qo'ymasi tek c ga. Sen bu yerda koeffitsient 1 bo'lsa, bo'lingan 1 deb yozib atdik-da. Tushundingmi? Bular bir keltirilgan formada formula desak bo'ladi. Misol uchun qaraymiz. Agar 2x kvadrat minus 9x plus 5 teng 0 tenglama berilgan bo'lsa, mana tenglamaning shishimlarining qo'shimchasini so'raydi. Sizlarga yozib qo'ying bu yerda. Shishimlari qo'shimchasi. Shishimlar qo'shimchasi degan so'z, ya'ni buning x1 x2 ni topib yig'il degan so'z, ikkovini qo'shib ber degan so'z. Agar sizlar Weytni bilmaganda buni diskriminant qilasiz, siz x1 x2 ni topasiz, siz yig'ilasiz, qo'shasiz. Bizlarga formula turibdi. x1 plus x2 nega teng? Minus bor formulada. B degan kim o? X kvadratdan oldisi. Minus 9. Unda minus 9 bo'lingan 2. So'mi nomini yo'q ketadi, 9 bo'lingan 2. O 4,5. Bu ham javob tayyor. Bekzat уже anerda 9 ning kvadrati 81 deb. Ko'rining ichida yuribdi уже. Tushundingizmi? O'sha ham durust. Просто bunday sizlarga yig'iladi ekan, sezish. Agar shishmani ko'ymesini top desa, onu ham topib ketadi. Ko'ymesini topish uchun x1 qo'yib x2 nega teng bo'ladi? C bo'lingan a. Ya'ni c deganimiz 5 bo'lingan 2. Bo'lgan. Tushundingizmi? Qaysi yer so'rov? Misol uchun x kvadrat minus 22x plus 10 teng 0 berilgan bo'lsa, tenglamaning shishimlari x1 x2 deb aytiladi. Hozir uni tushundiraman, nega aytiladi. Buni aytiluvi dastur. Nazar beru kerak. Tenglamaning shishimlari x1 x2 bo'lsa, sendan bundan so'raydi. x1 plus x1 qo'yib x2 plus x2 ni topib deydi. Agar buni bilmasangiz, diskriminant qilib x1 x2 ni topasiz, x1 ni o'rniga qo'yasiz, keyin qaytadan qo'yib ne qilasiz? Hisoblab o'tirasiz. Bizlar ne o'tamiz? Weyt. Weytning formula x1 plus x2 nega teng? Formula bo'yicha. Minus 1. Unda plus 22. Kim tushunmay qoldi? Bo'luv degan zot bo'lmaydi, sebebi bu yerda keltirilganda. Bo'luv 1 da, ya mesela a. Al x1 qo'yib x2 nega teng bo'ladi? C ol necha? 10. x1 plus x2 nega teng? Buning o'rnidan сразу 22 plus x1 x2 nega teng? 10 ga teng.
қосса 32. Қай жер минус? Мына минус болған үшін формула минус пен плюске айланады да. Кім түсінбей қалды? Түсіндік па? Кейінгісі. Егер теңдеме шешімдер x бір x2 болса, 3x квадрат 8x минус 9 тең 0 берілген болса, мына не сапылан дейді. Бізде не өтіп атыз? Вет өтіп атыз. Бірінші ветпенен мынадан x1 плюс x2-ні тауып қояйық. x1 плюс x2 неге тең? Минус формула минус пен неге айланады? Плюске 8 бөлінген 3-ке тең. Мағады, 3 астына бөлі болып барады. Ал x1 көйту x2 неге тең? С бөлінген аға тең. Яғни минус 9 бөлінген 3. Ол минус 3 болады. Болды, тауылды. Енді мынаны тау үшін, қараң бұл жерде квадратлар бар. Оны не қыламыз? Ай, молодец. Яғни бұл жерде скоп шығарамыз. Яғни қараң, екеуінде не бар? x1, x2 бар. x1 кетті, x2-ның біреу кетсе, біреу қалмай ма? Плюс x1-ның біреу қалады. Түсіндік па? Болды. x1, x2 неге тең? Минус 3-ке тең. x1 қосу x2-ның 8 бөлу 3. 3-лер қысарып кетеді да, минус 8 болады. Түсіндік па? Қай жері сұрау? Кейінгісі. Егер теңдеме шешімдер x1, x2 болса, мына квадрат теңдеме берілген болса, мына не сапылан дейді. Онда біздер вет өтіп атыз, вет бойынша x1 плюс x2-ні тауып қояйық. Оның ше болады? Минус 8. x1 көйту x2 неге тең болады? Минус 28. Минусымен тұра береді да. Мұнан тауатын болсақ қараң, бұл жерде бөлшек, дроп. Дроп болса не қыламыз обязательно? Ұлмауын береміз. Яғни бұған неден береміз? x2-ден бұған x1. Яғни x2 плюс x1 бөлінген x1, x2 деген сөз емес пе? Болды. x1 плюс x2 неге тең менде? Міне, минус 8-ге тең. Ал x1 көйту x2 минус 28-ге тең. 2 минус плюске айланады, 4-ке қысқарып жібер. 2 бөлінген. Түсінікті ма? Сұрау. Жазып аламыз. Демек, давам етеміз. Кейінгі мысалымыз x1 һәм x2 мына квадрат теңдеменің шешімдері болса, біздерден x1-дің квадраты плюс x2-ның квадратын тау дейді. Қараң, біздер бірінші білеміз бет істеп қояйық. x1 плюс x2 неге тең? Минус 8. x1 көйту x2 минус 28. Болды. Сөйліп тоқтап тұрайын. Енді мынаны тауайындысын берді немеше етеді бірті квадратлар. Мысал қараң, сөйді бір заты өтіп кетеміз. a квадрат 2ab плюс b квадрат болса ол нені береді? a плюс b-ның сыртылай квадрат. Енді қараң, жаңа кімі де бір ішіне стайып отыр. a квадрат плюс b квадрат деген мен a плюс b-ның квадраты десем бола ма? Мен мынаны деп жазсам, мынанам деп жазатымса не фарқ қалады? Яғни мынаны жайған кезде квадраты бар. Лишний не шығады мынадан? 2ab лишний шығады. Соны алып тастайсың ерде, минус 2ab деп. Сонда мынау нақалға не қылады? Келеді. Если мұны плюс минус қылатын болсам, a минус b-ның квадратына келтіретін болсам, ол кезде мінер не болады? Плюс 2ab болады. Түсініңіз ба? Мысал үшін мына зат біздер қараң, міне мына зат неге жазамын? x1 квадрат плюс x2 квадрат, x1 плюс x2-ның сыртылай квадраты десем, лишний не шығады? Екеуінің көй емес. Соны не қылуым керек? Алып тастауым керек. Минус 2x1 x2 десем. Түсінікті ма? Кім түсінбей қалды еді? Квадраты бар міне. Ал екеуіне 2x1 x2 деген шығады, ортасына көй емес. О, апсасам өзі қайтып келеді о. Зато мен наны жазсам неге ерсе мен x1 плюс x2 неге тең? Минус 8-дің квадраты, минус 2 көйті x1 x2 минус 28. Мына көбейту болған үшін скобке қойдым. Және көбейтуден минус деп ұрып кете бермең жазған кезде. Тең квадраты 64 плюс 56. Тең. Түсінікті ма? Түсінбесек және мысал. Егер мына теңдеменің шешімдері x плюс 2 деп берілсе, біздер мынаны тауым дейді. Бұны тау үшін біздер мынадан бірінші білетін затымыз x1 плюс x2-ні тауайық. Формулада минуспен пұл. Ал x1 көбейту x2 минус 21. Бұл тұрып тұрады. Енді бұда не қыламыз? x2-ден аған x1-ден. Ұлман бесім мына екеу x2-ның квадрат, x1-дің бөлімі тұра береді, және бөлімі кет қалмасын. Мұнан жаңа не қыламыз дедік? x1 плюс x2-ның сыртылай квадраты минус 2x1 x2. Бөлінген x1 x2 тұра береді. Түсінікті ма? Тең x1 плюс x2 неге тең? 7-ның квадраты минус 2 көбейту x1 x2 минус 21 қосылма қоямын. Бөлінген. Так, минус 21 сау. 49 плюс болып кетеді. 42 бөлінген. Так, 80 91 бөлінген минус 21. Мына 7-ге бөлінеді қалмайым. 7-ге бөлсең 13, 7-ге бөлсең 3. Алдына минус. Түсінікті ма?
Davam etemiz, keyin qilamiz. Agar kvadrat tenimi shishma x1 x2 bo'ladi bo'lsa, mana ne hisoblangan. Bizlar qo'rqmaymiz, neni topib qo'yamiz? x1 plus x2 ni topib qo'yamiz. Aha, endigina minus 9 bo'ladi. Formula minus bilan bu x1 ko'yti x2 ne bo'ladi? Bo'lib turaversin. Endi buni umuman beramiz. x2 ning kvadratini x1 ning x2 ning kvadrati plus x1 ning kvadrati bo'lingan x1 ning kvadrati x2 ning kvadrati emasmi? Tak, жаңа aytdik, buni ne qilamiz? Yig'ib deb yozamiz. x1 plus x2 порядками yozing. Kvadrati alt taslayman 2x1 x2. Buni deb yozsam bo'ladimi? x1 x2 ning sirtqi kvadrati deb bekzat tushunish uchun. Bo'ladimi? Farq yo'q-ku. x1 plus x2 9 ga teng, 9 ning kvadrati 2 ko'yti x1 x2 4 ga teng. x1 x2 4 ning kvadrati 81 minus 16 bo'lingan 16, 81 dan 16 ansam 65 bo'lingan 16. Tushundingmi? Keyin misol, agar x1 x2 na kvadrat tenimi shishmlar bo'lsa, mana toping deydi. Qarang, sizda bir so'rov bo'lishi mumkin sizda. Men mana x1 ni topib, x2 ni topib nerga qo'yib tasam ham bo'ladi-ku. Biroq son bir proba ko'rsatdik-da. Qayer? Ha, bu jedimi? Kechirsizlar. 8 bo'lsa, al necha bo'ladi sonda? 72 bo'ladi. 72 16 ga 8 ga sat 2 9. Ziyon yo'q. Voy, bu. Unda qalat o'tirsin-da, ya. Bo'ldi, tursin shu yerda. Ziyon yo'q. Mana главный mazmun tushunildi-ku. Так, x1 x2 na kvadrat tenimi shishmlar bo'lsa, sen bundan toping desa, qarang, nadan x1 topib, x2 ni topib qo'yib bersam bo'ladi-ku, tushunib qoladi-da. Biroq nadan x1 x2 ni topib ko'rsang, vetning sizga qay yer foyda olgan. Ben diskonant qilib, x1 chekinish teng. Aha, plus 9, plus minus ko'rnasida 9 bo'ladi. Minus nomi plus bo'ladi. 4 ga o'tamiz sразу. 16 bo'lingan 2. x1 teng 9 minusni olaman birinchi. Necha bo'ladi? 97 bo'lingan 2. x2 so'ning plus bo'ladi. 97 bo'ladi. Na aparib qo'yib kubga ko'tara olasizmi? x1 ning o'rniga nani ko'p. Agar x1 bir normal bir 2 degan san chiqsa qo'yib tashlab bo'ladi deb-da. Tushunasizmi? Vetning so'z yerda eskasatda. Ya'ni vetning foydali jeri nada diskonat qilsangiz x1 x2lar normal san chiqmaydi-da. Ya'ni ko'rin aralashib ketadi. Mana ham aparib hisoblasangiz bo'ladi, biroq odan vet tezlik chiqadi. Vet desek x1 plus x2 nega teng? 9 ga teng hisob. x1 ko'ti x2 minus 4 ga teng. Endi buni istish uchun bizda kub meshat etib, nima qilamiz? Kubga joy beramiz. x1 plus x2 Süt x1 ning 2 ning ko'ymesi, keyin x2 ning kvadrat emasmi? Buni tayyor menda. Necha? 9. Süt buni menen bunani yana jada formula qilib ketsam, x1 plus x2 ning sirtlay kvadrati minus 2x1 x2 desam bo'ladimi? Bundan unutib ketmang o'zingizga x1 x2 ni. Tak, 9 ko'paytib, buni nega tegacha? 9. 9 ning nesi? 81 deb yozsam tushunarli. Minus 2 3 bo'ladi desam bo'ladimi? 3x1 x2 bo'ladi. x1 x2 nega teng menda? Minus 4 ga teng. So'men 12 bo'ladi. Plus 12 bo'lib ketadi. 12 ni qo'shsam üstüne. Aha, 93. 93 9 ga o'tsam 27 81 83 8 olacak. Tushunildi? Ya'ni vetga aniq usuzatni berib qo'ydi-da. Nechun, misol, jada butun normal san chiqargan bo'lsa, sразу qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Soni hisoblamoq uchun sizga ansiqlab vet mesesin deb, soni hisoblab tuzib berib qo'ydi vetni. Tushunildimi? Yozib olamiz.